قناه قلب سيقوم سفاتي وردان بيرشيز ممكن اشتبشيني سوري سيس وسط بي قناقه ايش مقاعدة قناقه ايش خاخنا يبدو اصل نوبيانده ايش يوكو دمك تنلو شو كيفيت كم مولاد حاصل ايش تنلو قلم مجد ايش سيسلي تنلو ايش لك بسته تنلو قرن بار نمه ايكي بار شنو تنلو يهم بس نمه ايكي يوك مو تنلو ديهم يوك راس ايش فيتنا دمك او تنلو ديهم يوك اصل تنلو قلش كيرين ليلي يوچوب دراس يعني ايش تنلو قلش كيرين ليلي يوچوب دراس negadir отказ qilingan negadir ishsizlik tanlov qilingan birinchi vazifangiz unga ishni tanlovini qilishga yordam berish o'sha bizaga shart emas ishsiz yurish endi bemalol ishlashimiz mumkin ish topishimiz mumkin biz olayotgan brigadamiz bo'ldik yoki olayotgan brigadamiz bilan birgalikda ishlashimiz ham mumkin ikkovini bir vaqtda qilish ham mumkin to'g'ri ishsizlikni evaziga turmush o'rtog'idan pallar bo'layotgandir pul olayotgandir no uni endi bu yo'l bilan hal qilish shart emas balki ishsizlikni evaziga erkak mijoziz otasidan bo'lishi mumkin maza qilib dam olayotgan bo'lishi mumkin ishsizlik evaziga anchadan buyon o'ziga dam bermagan bo'lishi mumkin va shuni ichida qolib ketadida o'zi qanaqa ish xohlashini ham unutib qo'yadi shuni ichida qolib ketiladi sizni vazifangiz tanlovni o'zgartirib turishni o'rgatish o'rnidan turishni o'rgatish bizani vazifamiz bunaqa paytda unga yalqovligi sen o'rningda bo'lganda boshqa odam ham uncha narsa qilardi sen yaltoqlanib yotibsan sen o'rningda tagida mashinasi bor bo'lgan odam hech bo'lmasa erkak bo'lib kira qilgan bo'lardi otasini pulini hech bo'lmasa joylashtirishni bilgan bo'lardi senda hamma sharoit bor ofising bor boshqang bor o'zing lanj bo'lib yuribsan o'rniga maqsad qo'y harakat qil deyishamiz bizani vazifamiz vazifamiz bu yerda unga ish topishga yordam berish tanlov qilishga yordam berish demak siz bilmaysizku qaysi mashinani tanlov qilganingiz yoki siz bozorga tushgingiz kelyaptida kiyim kechak yoki nimadir ehtiyojingiz olganida spisk yozmasangiz nima olib kelasiz bo'lsada торговый центрдан nima olib kelasiz kerak kerak emas kerak kerak emas bu yoqqa qo'yasiz bu yoqqa qo'yasiz kerak kerak emas narsalarni olib kelasiz chunki sizda tasavvur yo'q spisk yo'q nima olish kerakligi haqida tanlov yo'q nimaligini ham bilmayapsiz o'zi nimaga kelganingizni ham bilmayapsizda hech narsa tanlov qilolmay qaytishingiz mumkin chunki tasavvur yo'q biroz ish kelmayaptimi demak kelmoqchi bo'lgan ishga tasavvur yo'q aytish mumkin millionta ish bor ish tiqilib ketgan nega ish topolmaysan deyiladida ko'pchilikda торговый центрда ham millionta tovar bor lekin siz uni tanlov qilib chiqsangiz o'shalarni olib qaytasiz tanlov qilmasangiz yo pusta qaytasiz yo keraksiz narsani olib qaytasiz to'g'rimi
Demek mücazda eşi yok mu? Demek onda tanlov yok. Tasavvur yok. Eşken nispet.